assalomu alaykum azizlar mazali taomlar kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan bir zumda va oddiy usulda tayyorlanadigan песочный pechenyalar tayyorlaymiz buning uchun bizga 320 yuz un kerak bo'ladi unimizni elakdan o'tkizdirib olamiz unga yarim choy qoshiq разрыхлитель yarim choy qoshiq vanilin solib aralashtirib olamiz 140 yuz saryog' solib qo'limiz bilan aralashtirib olamiz saryog'ni o'rniga margarindan foydalansangiz ham bo'ladi un bilan saryog'ni videoda ko'rsatilgandek qilib yaxshilab aralashtirib kroshka holatiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi endi o'rtasini salgina ochib yetmish gramm smetanaga sakson gramm shakar va bir dona tuxumni sarig'ini solib yaxshilab aralashtirib olamiz smetanali shakarli aralashmani ham idishimizga quyib olamiz birinchi salgina qoshiq yordamida aralashtirib olamiz keyin esa qo'limiz bilan xamir qorib olamiz xamir tayyor bo'lgandan so'ng yumshoq mayin qo'lga yopishmaydigan holatda bo'ladi tayyor bo'lgan xamirni ustini yopib stol ustida 30 minut davomida qoldiramiz 30 minutdan so'ng xamirni stol ustiga olib ikki bo'lakka teng qilib bo'lib olamiz bir bo'lagini bir chetga olib qo'yamiz ikkinchi bo'lagini esa yoyib olamiz xamirni qanchalik yupqa yoyganimni videoda ko'rsatib o'tdim xamirni endi dumaloq forma yordamida kesib olamiz xamir bo'laklarini ham to'plab keyin yoyib yana pechenyega ishlatsak bo'ladi endi bir bo'lak xamirni olib videoda ko'rsatilgandek qilib tepasini ozgina kesib olishimiz kerak bo'ladi oxirigacha kesib yubormaymiz tepasiga salgina iz tushirib olishimiz kerak bo'ladi sizlar esa uyingizdagi bor oddiy pichoqdan foydalansangiz ham bo'ladi qolganlarini ham xuddi shu usulda tayyorlab olamiz pechenylarimizni qolipimizga joylashtirib olamiz duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz qizigan duxovkada bir yuz sakson gradusda o'n besh yigirma minut davomida salgina qizargunicha pishirib olamiz pecченьyelar sovuigandan so'ng xohishga ko'ra ustiga shakar upasi sepib olamiz peченьlarimiz mana tayyor bo'ldi yumshoq va mazzali og'izda eriydigan pеченьеlar bo'ldi albatta sizlar ham tayyorlab ko'ring retsept yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha sog' salomat bo'ling